Assalomu alaykum, qadrdonlar. Mana Zubr 1105 traktoridan kuzda olgan edik. Endi lopa bilan aytganda puli chiqib ketdi. Qadrdonlar, mana deb Captivaga, Gentraga yopishib olmasdan mana shunaqani ham orqa masalani mana shunaqa traktordan ham olsalar, mana o'zga sayyoradan kelgan traktorga o'xshaydi. Parasi ham yo'q. Mana haqiqiy pul topar mashina. Mashina nima qilasizlar? Mana shunaqa traktor o'yinglar, qadrdonlar. Kimdir yozishi mumkin, bo'lmaydi bu, haydalib bo'yjiga kirar ekan. Mana o'zim minib, o'zim isbotladim buni. Mana gulishtirga kelsak, mana gulishtiri tikkaydi. Yotqizib suvarka qilib oldi. Buni ham yo'li bor ekan. Bog'ning ichiga kira olmaydi. Bu bog' emas, toqqa ham chiqyapti, toqqa ham totyapti, qadrdonlar. Bu traktor ishlab chiqaruvchilar tomonidan qilingan reklama emas bu, qadrdonlar. Men o'zim minib boshimni o'tkazganim uchun sizlarga men tavsiya qilaman, qadrdonlar. Mana o'tirib mazza qilmaysizlar. Motoblokka o'xshab yetalab, kechgacha oyoqni uqalatib o'tirmaysizlar, qadrdonlar. Mana oldiga Damas'ni zavod baloni tushirar ekan, qadrdonlar. O'ziniki sal yuqoroq bo'lar ekan. Shunaqa gaplar, qadrdonlar. Olsalar mana shunaqa Zubr 1105 dan oylar. Soatiga 800 gram rasod qilar ekan. Boringki 1 litr deng. Mazza qilib ishlaydigan traktor ekan, lekin jiddiy ovozi balandroq. Shuni ham aytib o'tish kerak. Mana. Rullarni aytmaysizlarmi? Rullar, mana tormoz, gaz, hamma narsasi bir chiroyli mujassam. Mana toshbaqa, quyon, hamma narsasi bor ekan xullas. Mana qo'lda ham gazi bor. Qadrdonlar, shunaqa gaplar. Qiziqarli aloqaga chiqaverasizlar, joyini aytamiz.